Chiziq demaymiz, aylantirib yuqoriga tashlab, do'stlar, jarayon tezlashmayapti. Aylantirib yuqoriga tashlaysizlar, yigitlar, choping. Standart vaziyat, do'stlar, choping, to'y 500 ming so'm. To'yimizning ikkinchi marra solimlari, aziz do'stlar, harakat qiling. Pastki marramizga Toshkent Samara Bahodir akamizning Bolqon nomli otlari bilan Mirislom hoji otamizning o'g'illari Toshkent Mirvali hoji polvon omon bo'lsin. Bahodir akamizni Bolqoni bilan tashladi. Hali Черный delfinni ham ishga solasizlar, yigitlar. Hali Mahmud hoji akamizni otlarini ishga soling. Baxshilla aka otlarini ishga solasizlar, yigitlar, qani harakat qiling. Maydonimizning o'ng tomonida chopamiz, mana Don Horse Lochinbek Ahmedov, harakat qiling, muxlislaringiz so'rayapti. Qani, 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 standart vaziyat. Ana to'y, aziz do'stlar, quvonchli kun. Orzuga kutilgan quvonchli kun. Ohangaron temir otining ko'pkarisi. To'y 500 ming so'm, ikkinchi marra so'limlari, choping. Aylantirib yuqoriga tashlarsiz, yigitlar. Izbosar polvon ustidasiz. Bobur Shoh polvon ustidasiz, harakat qiling. Ana chopilyapti, aziz do'stlar, chopilyapti. Soyba polvon, harakat qiling, muxlislaringiz so'rayapti. Chopilyapti, aziz do'stlar, harakat qiling. Orzu qilib kutilgan quvonchli kun. Chopilyapti. To'yimizning, aziz do'stlar, birinchi marrasiga qo'sh to'yga Bekzod Ingliz omon.